Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Bugun dasturimizda Ukraina shimoli-sharqiga hujumlar kuchayganidan beri Rossiya armiyasi chegaradan 8 kilometrgacha oldinga siljidi. ICV Surxondaryoda 2 maktab o'quvchisi 23 yoshli yigitni kaltakladi. Rossiyada kuryer bo'lib ishlayotgan o'zbekistonliklar ogohlantirildi. Farhod bozorida sotuvchilar va Milliy gvardiya xodimlari o'rtasida janjal bo'ldi. Keyingi oylar hal qiluvchi bo'ladi. AQSh rasmiylari Ukrainadagi urush haqida. Farg'onada ham bola o'g'rilari paydo bo'lgani rostmi? Toshkentda metropoliten xodimi pora bilan qo'lga tushdi. Ukraina shimoli-sharqiga hujumlar kuchayganidan beri Rossiya armiyasi chegaradan 8 kilometrgacha oldinga siljidi. ICV Amerika urushni o'rganish instituti tahlilchilarining fikricha, Rossiya Ukraina hududiga chuqur kirib bormay, faqat buffer zona yaratishni rejalashtirmoqda. Rasmiylarga ko'ra, rus bo'limalarining oldinga siljish sur'ati Xarkov viloyatining kamroq himoyalangan hududlari egallab olinganidan keyin ham sekinlashmoqda. Vaqtingizni tejashga yaqindan yordam beradigan sabzi to'g'rovchi va chuchvara tuguvchi oshxona jihozlarimizni birgalikda 157 000 so'm evaziga xarid qiling. Sabzi to'g'rovchi jihozimiz yordamida sabzavot va mevalarni bir urinishda to'g'rash imkoniyatiga ega bo'lasiz. To'lovni mahsulotni qo'lingizga olganda qilasiz. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmati mavjud. Farhod bozorida sotuvchilar va Milliy gvardiya xodimlari o'rtasida janjal bo'ldi. 15 may kuni Farhod bozorida huquqni muhofaza qiluvchi organ xodimlari va sotuvchilar o'rtasida sodir bo'lgan janjal videosi ijtimoiy tarmoqlarda tarqaldi. Bunga Milliy gvardiya Toshkent shahar boshqarmasi munosabat bildirdi. Unga ko'ra, mazkur holat joriy yilning 15 may kuni soat 11:00 atrofida Farhod dehqon bozori hududida sodir bo'lgan. Unda bozor ma'muriyati chaqiruviga asosan Milliy gvardiya va profilaktika inspektori yetib kelgan. Ular noqonuniy yer usti savdosi bilan shug'ullanayotgan fuqarolar bilan tushuntirish ishlari olib borgan. Fuqarolar qatorida qulupnay sotayotgan, ushbu bozorda muntazam janjal chiqarib turadigan fuqaro GS va BM'lar, huquqni muhofaza qilish organlari xodimlarining qonuniy talablariga bo'ysunmagan va faol qarshilik ko'rsatib janjal ko'targan. Shundan so'ng fuqarolar o'rnatilgan tartibda hududiy profilaktika inspektorining xizmat xonasiga olib borilgan. Mazkur holat yuzasidan Milliy gvardiya xodimlari tomonidan surishtiruv ishlari olib borilib, ushbu shaxslarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183 va 194 birinchi moddalarida nazarda tutilgan huquqbuzarlik sodir qilganliklar yuzasidan tegishli hujjatlar rasmiylashtirildi va qonuniy chora ko'rish uchun jinoyat ishlari bo'yicha Uchtepa tuman sudiga yuborildi, deyiladi munosabatda. Rossiyada kuryer bo'lib ishlayotgan o'zbekistonliklar ogohlantirildi. So'nggi vaqtlarda Rossiyada ishlayotgan o'zbekistonliklar orasida internetdagi e'lonlar orqali katta pul evaziga mahsulotni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib berish bo'yicha muammolar yuzaga kelmoqda. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi shu sababli ushbu mamlakat hududida vaqtincha mehnat faoliyatini amalga oshirayotgan O'zbekiston fuqarolarini ogohlikka chaqirdi. Migratsiya agentligining ma'lum qilishicha, murojaatlardan norasmiy kuryerlik xizmatlari narkotik yoki taqiqlangan moddalar solingan buyurtmalarni yetkazib berish zakladka taklif qilinayotgani va buning oqibatida politsiya xodimlari tomonidan ular ushlanib jinoiy javobgarlikka tortilayotgani ma'lum bo'lmoqda. Shu munosabat bilan o'zbekistonliklardan norasmiy kuryerlik xizmatlarida ishlamaslik, katta miqdordagi pul evaziga shubhali buyumlarni bir manzildan ikkinchi manzilga yetkazib bermaslik yoki mahsulotni albatta tekshirishni so'raymiz, deyiladi xabarda. Rossiya qonunchiligiga ko'ra, narkotik moddalarni sotish yoki yetkazib berish uchun uzoq muddatli qamoq jazosi belgilangan. Farg'onada ham bola o'g'rilari paydo bo'lgani rostmi? Avvalroq ijtimoiy tarmoqlarda Farg'ona viloyati hududida bola o'g'rilari paydo bo'lgani haqida xabarlar tarqaldi. Video tasvirlarda noma'lum erkak yosh bolani mashina yukxonasiga solib, olib ketmoqchi bo'lganini ko'rish mumkin. Mazkur holatga viloyat ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmati o'z munosabatini bildirdi. Qayd etilishicha, olib borilgan o'rganishlar natijasida ushbu xabarlar asossiz va haqiqatdan yiroq ekanligi ma'lum bo'ldi. Farg'onada
Xorazmda yosh bolani mashinaning orqasiga solib olib ketmoqchi bo'libdi. Mazmunidagi xabar yuzasidan quyidagilar ma'lum qilingan. 2024-yilning 14-may kuni Qo'qon shahar Obodyurt ko'chasida yashovchi voyaga yetmagan M.M. ushbu mahallada turar joyga ega bo'lgan qo'shnisi M.A. ga tegishli uyning devor va oynasiga tosh otib sindirgan. Buni ko'rgan M.A. voyaga yetmagan shaxsni qo'rqitib qo'yish maqsadida o'ziga tegishli bo'lgan Nexia 2 rusumli avtomashinasining yukxonasiga solib, avtomashinani harakatlantirgan paytda M.M.ning onasi V.T. ko'chaga chiqib, mashinani to'xtatib, farzandini mashinadan tushirib olgan hamda o'rtada o'zaro janjal kelib chiqqan. Mazkur holat yuzasidan fuqaro M.A.ga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 183-moddasi tartibida hujjatlar rasmiylashtirilib, tegishli sud organiga yuborilgan. Fuqarolardan vahima va sarosimaga tushmasliklarini hamda ishonchsiz tekshirilmagan ma'lumotlarni tarqatmasliklarini so'raymiz. Xususan yuqoridagi xabar ham haqiqatga to'g'ri kelmaydi, deyiladi viloyat ichki ishlar boshqarmasining murojaatida. Keyingi oylar hal qiluvchi bo'ladi. AQSh rasmiylari Ukrainadagi urush haqida. Rossiya Ukrainadagi frontda ustunlikka erishdi va urush trayektoriyasini o'zgartirishga tayyor. Bu haqda The New York Times maqola e'lon qildi. Qayd etilishicha, jurnalistlar Oq uy rasmiylari va harbiy ekspertlar bilan suhbatlar asosida shunday xulosaga kelgan. Nashr ma'lumotlariga ko'ra, 1.5 yil avval Oq uy va Pentagon Rossiya kuchlarini Ukrainadan to'liq siqib chiqarish mumkinmi yoki yo'qligini muhokama qilgan. Ammo hozir Rossiya hujumini hisobga olgan holda Jo Bayden ma'muriyati frontdagi istiqbollardan xavotirda. Rossiya muvaffaqiyatli foydalana olgan omillardan biri AQSh Kongressi tomonidan Ukrainaga harbiy yordam paketini tasdiqlashning kechikishi bo'ldi. Shu tufayli Rossiya artilleriya sohasida katta ustunlikka erishdi. Bundan tashqari, Ukraina havo mudofaasi o'rtasida o'q-dorilar taqchilligi bor edi va rus qo'shinlari Ukraina pozitsiyalariga bombalar bilan erkin hujum qila oldi, deyiladi maqolada. Bundan tashqari, Ukrainaga AQSh va boshqa NATO davlatlaridan yetkazib beriladigan artilleriya va dronlar Rossiyaning elektron urush tizimlari tomonidan bostiriladi. Nashrning ta'kidlashicha, Rossiya ba'zi hollarda GPS qabul qiluvchilarni aldab, HIMARS qurilmalaridan otilgan Ukraina raketalarini kursdan chiqarib yuborgan. Frontdagi vaziyatga ta'sir qilgan yana bir omil Ukraina tomonidan safarbarlik to'g'risidagi qonunni qabul qilishning kechikishi edi. Aprel oyi o'rtalarida Vladimir Zelenskiy xususan muddatli harbiy xizmat o'rniga tinchlik davrida 5 oylik, urush davrida esa 3 oylik asosiy harbiy xizmatni joriy qiluvchi qonunni imzoladi. Qonun 18-maydan kuchga kiradi. Toshkentda metropoliten xodimi pora bilan qo'lga tushdi. Toshkent metropoliteni davlat unidar korxonasi xodimi pora olayotganda qo'lga tushdi. Bu haqda DUK axborot xizmati xabar berdi. Ma'lum bo'lishicha, DUKning harakat xizmati xodimi X.N. fuqaro D.M.ning ishonchiga kirib, uni 2 million so'm evaziga ishga joylab qo'yishga kelishgan. Tegishli tashkilotlar xodimlari tomonidan o'tkazilgan tadbirda X.N. fuqarodan 1 million so'm miqdorda pora olayotgan vaqtida qo'lga olingan. X.N.ga nisbatan huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-moddasining 3-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, o'rnatilgan tartibda hibsga olingan. Surxondaryoda 2 maktab o'quvchisi 23 yoshli yigitni kaltakladi. Ijtimoiy tarmoqlarda ko'chada bir yigitning ko'pchilik tomonidan kaltaklanayotgani videosi tarqaldi. Bunga Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi munosabat bildirdi. Unga ko'ra, mazkur holat joriy yilning 9-aprel kuni ro'y bergan bo'lib, 2006-yilda tug'ilgan B.N. hamda uning tengdoshi M.N.lar oldindan o'zaro jinoiy til biriktirgan. Ular jamoat joyi hisoblangan Oltinsoy tumani Gulchechak mahallasi joylashgan 59-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining oldidagi yo'lda o'ziga oldindan tanish bo'lmagan tumanning Qiziltepa mahallasida yashovchi fuqaro 2001-yilda tug'ilgan H.J. bilan hech bir sababsiz tortishib janjallashgan. Janjal vaqtida voyaga yetmagan B.N. va M.N.lar qo'llari bilan jabrlanuvchining duch kelgan joyiga urib, oyoqlari bilan uning yuziga tepib, tan jarohati yetkazgan. Shuningdek, ular atrofdagi odamlarni o'zlariga qaratib, jamoat tartibini buzgan va jamiyatda yurish-turish qoidalarini qasddan mensimasdan bezorilik jinoyatini sodir etgani aniqlangan. Mazkur holat yuzasidan voyaga yetmaganlar B.N. va M.N.larga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 277-moddasi 2-qismi B bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan, deyiladi xabarda.